감사합니다. 맛있게 드세요. 네. Repetitsiyadan chiqib, o'rtoqlar, ovqatlanishga keldim. А, 아니요, 저 영상 찍고 있어요. Repetitsiyadan chiqib, o'rtoqlar, ovqatlanishga keldim. Bugun Koreyadagi milliy ovqat 된장찌개ni zakaz qildim. Ko'rib turibsizlar, oldimda qaynab turibdi. Bozorni yonida bugun podiumimiz, shuning uchun man nimani yaxshi ko'raman? Qimmat qimmat restoranlar, katta katta oshxonalar borku, shunaqa joylardan ko'ra Koreyada mana shu bozorlarni ichida joylashgan eski eski oshxonachalar, kichkina kichkina oshxonachalarni ovqati judayam mazali bo'ladi, ham servislari вообще zo'r. Qaranglar, qovurilgan tuxum salatlari bilan hamma narsasi o'zi 10 000. Salatlarni ham birga, guruchi ham yonida, hamma narsasi 10 000. Ham yoshi o'tgan, qaynonamga o'xshagan 70-80 yoshlardagi ayollar pishirib beradi. Ular judayam аккуратный, toza va albatta judayam mazali ovqatni pishirib beradi.